Assalomu alaykum ustoz. Aleyküm asselam rahmetullah. Shu vatandami jiqonlaytdiq, to'plashib, yig'ilib o'tirib Qur'on tamom qilish, Qur'on xatmi qilish ishini. Buni chet eldimi ba'zi Qur'on tamom qiladigan ishlar bo'ldi ekan. Buning hukmi qanday bo'ldi bu vaqtda? Bugungi kunimizda diqqat qiladigan bo'lsam, o'sha WhatsApp to'plarida, gruppalarda Qur'onning parlarini ulashib, Qur'on xatmi qiladigan ishlar bor, tamom qiladigan ishlar bor. Buni ba'zilar bid'at deb o'tirg'a elib chiqibdi. Amaliyotda biz bid'at haqida so'zliq shundaqo. Bid'at degan nima? Dinda asosi bo'lmagan ishlar. Qur'on o'qishninki va yoki Qur'on xatmi qilishning dinda asosi bormi, yo'qmi? Bor. To'plashib Qur'on xatmi qilishning dinda asosi bormi, yo'qmi? Bor. Dalil nima? Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballoh. Qanday bir kishilar Allohning uylaridan bir uyga yig'ilib, Allohning kitobini tilovat qilsa, Alloh subhanahu va taolo ularga rahmat yog'diradi va shundaqla xotirjamlik ato qiladi va shundaqla farishtalar ularni qorshaydi deydigan hadis bor. Bu hadis qaragan vaqtimizda mayli fizik shaklda bir yerga yig'ilib Qur'on tamom qilish olsun va yoki to'plarda hamkorlashib, parlani ulashib Qur'on tamom qilish olsun. Buning dinimizda hech qanday bir cheklamasi yo'q. Aksincha bu bir yaxshi ish. Bu bid'at emas. Buningki dinimizda yuqorida o'tgan dalillarga asoslangan vaqtimizda dinda asosi bor. Yana bir savol, shu vatandima yanada paydo bo'lgan to'ylarda pul yig'ib, uni yezib qildigan ishlar bordi. Bu ish hamda muhojiratdagi qarindoshlarimizning orasida avj olishga boshlabdi. Ba'zi to'ylarga borsak, daftar ko'tarib keldigan. Buning qanday qaraysiz? Mening bilishimcha, vatanda ilgari batdi. Masalan, to'ylarga borsak, ikkining to'yida ikki odam o'tiradi, kelganlarni tizimlab va yoki pul qo'yganlarni tizimlab, qo'ygan pulning sommasini yozatdi. Bu ilgari vatanimizda diniy saviya ko'tarilmagan. Ma'qul vaqtlarda batdi. Ammo keyin diniy saviya ko'tarilgandan keyin bizning diniy olimlarimiz tarafidan bu ishning to'g'ri emasligi, to'y tamoqining bir nazar tamoq ekanligi, bundaq to'yga kelgan kishilarni xolis chaqirish kerak ekanligi, kelganlarning xolisa hadiya sifatida qo'yish kerakligi, ammo buni bir rasmiyat shaklda kelganlarni tizimlab, ma'qul shaklda qilishning to'g'ri emasligi. Buning sababi, ya'ni to'g'ri emasligining sababi, bu xil shaklda davomlashgandan keyin to'yga chaqirilsa, kishilarningki beshiga bir xil besim bo'ladi. Imkoniyati bor kishilar, pul soladigan kishilar bor edi. Imkoniyati tuan kishilar, oilasining iqtisodiy chiqimi ig'ir kishilar to'yga bora olmaydi. Natija qanday bo'ldi? To'yga baylar boradigan, ammo iqtisodiy qiyinchilikqa va yoki iqtisodiy besim ig'ir kishilar to'yga bora olmaydigan bir holat shakllanadi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom to'yning eng yomoni baylar chaqirilib, namratlar chaqilmagan to'y degan deb mush hadislarni, uni boshqa nurg'unlagan dalillarni keltirib, buning to'g'ri emasligini o'ttirib qo'ygan. Buni o'ttirib qo'ygandan keyin jamiyatimizdagi kishilar buni tadrijiy holda qabul qilib, to'y ikki xilga ayrilgan. Birisi islomiy to'y deb, baqim yoziladi. Islomiy deb. Islomiy deb yozilganligi bizda unda bir rasmiyat yo'q. Xolis kelsangiz bo'ldi, pul qo'ymasangizmi bo'ladi deganga bir ishoratdi. Bu keyingi davrlarda texnik qolmagan. Balki shimol taraflarda va yoki ba'zi bir ishchi xizmatchilarning orasida bo'lishi mumkin, ammo umuman diniy safhasi ko'tarilgan kishilarning orasida bu qolmagan. Hatto keyin islomiy to'y deb baqi yozilgan ishmi qolmagan. Ammo bu imkon bor vaqtimi yozmaydigan holat kelgan. Sababi nima desa, hamma odam to'y qilsa xolis qiladigan holat kelgan. Ba'zi baqlarga xolis deb yozib qo'yadi masalan. Ammo chet elga chiqqandan keyin bu yo'qdi, ammo mush yaqindan biri ba'zi to'ylarda shunda paydo bo'lib qoldi. Garchi buningda ikkining to'yga ikki odam o'ltirib yozib qilmasa-mu, ayollarning orasida menga pul yig'adigan, siz kimning memini deb bu xil shaklda yozadigan, to'yga pul solishni bir xil rasmiyat shaklda besim bilan, ijtimoiy besim bilan, ruhiy besim bilan rasmiyat shaklga ko'tarilayotgan bir ahvol bor. Bu yuqorida o'tganimizdek vatanimizda diniy olimlar tomonidan cheklangan bir ish. Chunki yuqorida o'tganimizdek to'yning tamoqi nazr kelganlardan pul ilinmaydi. Va shundaqla buning bir yomon oqibati bor. Bu xil shaklda davomlashaversa, bu to'yga iqtisodiy ekan kishilar bora oladi. To'y desa kishilarga besim bo'lgan bir holat kelib qoladi. Xushallik emas. Iqtisodiy ig'ir kishilar bora olmaydi. Bu yerda yuqorida payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom degandek eng nachar bir to'yga aylanib qoladi. Shuning uchun bunga diqqat qilishimiz kerak. Buning eng afsuslangan tarafi nima desa, bu xil shaklda to'ylarning bosh ko'tarishi iqtisodiy sal tuanroq kishilar va yoki o'ttirhal kishilarning orasida emas, biroz iqtisodiy yaxshi kishilarning orasida bu xil ahvolninki avj og'irlikqa meni aytdi o'ylandirdi. Amaliyotda iqtisodiy yaxshi kishilar bu xil ishlarda texnik boshlamchi bo'lishi kerak. Buni yo'l qo'ymaslik kerak. Biz to'yni xolisona qildik. Ikki o'g'il qizningki baxti uchun biz nazr qildik. Bu to'yning tamoqi nazra deb buningda texnik boshlamchi bo'lishi kerak. Ammo yana bir narsa xato tushunib qilinmag'ay. Bu to'ydagi hadiyani cheklamaydi. Hadiya boshqa. Hadiya degan ixtiyoriy holatda bo'ladi. Ammo bu hadiya nomi bilan va yoki to'y qiluvchilar biz buni hadiya deb qildik deb qo'yib, bu bir rasmiyatga aylanib ketsa, hadiya deganda hech qanday bir majburlash olmaydi. Ijtimoiy besim etganmasligi kerak. Xolisona bo'ladi. Ikkisi aralashsa qolmaydi. Hadiya to'g'ri. Hadiyada zo'rlash yo'q, ijtimoiy besim yo'q. Ammo hadiya nomi bilan bu xil shakldagi rasmiyatni o'tirib olib chiqish bu bir xato ish. Va shundaqla bu xato ekan deb bu hadiya qilmang deganlik emas. Hadiya qilsak bo'ladi. Ixtiyoriy holda. To'yni ilgari va yoki to'y kunisi. Bu yaxshi bir ish va shundaqla to'y qilganlarga bir yordamda bo'ladi. Ammo yuqoridagiimizda bu bir rasmiyatga aylanib, to'y qilgan ishchilarga besim ekiladigan ishga aylanib qolmaslik kerak. Yodlagan narsalarim esimdan chiqib bordi. Qanday qilib esda tutish qobiliyatimni o'stiralayman? Bugungi kunimizda o'sha o'quvchi bolalar bo'lsin va yoki cho'nglar bo'lsin, esda tutish qobiliyatiga ziyoliq nurg'ulg'a ishlar va hamda
Estish qobiliyati desak, buniki nihoyatda keng doiralik chetilgan nurg'un taraflari bor, buning ruhiy taraflari bor masalan. Undan boshqa jismoniy taraflari bor. Xulosa qilib, siz va sizga o'xshash o'quvchilarga tavsiya qilganim, estish qobiliyatini o'stirish va estish qobiliyatini saqlash uchun birinchi qilib nimaga diqqat qilish kerak? Uyquga diqqat qilish kerak. Bugungi kunimizdagi yoshlarniki estish qobiliyatini tushib ketishining sababi soat 1gacha telefon o'ynaydi. Shundaq sirib telefon o'ynaydi. Bu birinchidan uyquga ta'sir etkazadi. Ikkinchidan zehnni chachadi. Diqqatni markazlashtirmaydigan bir holatga elib boradi. Bu haqda ilmiy tadqiqotlar bor. Estish qobiliyatiniki eng muhim omillardan birisi uyquning yaxshi bo'lishi, sifatli bo'lishi. Buning uchun kechda baldir yetish, shundaqla kechlari undaq uzun telefon o'ynab yatmaslik. Masalan, shu qisqa mel TikTok olsun va shunga o'xshagan har qanday ijtimoiy aloqa vositalaridagi qisqa filmlar bor, siz o'tkazib ko'radigan. Mushu estish qobiliyatiga intayin ziyonli. Yodlagan narsani 5 minut so'ng desanglar, buningdan qo'l uzishinglar kerak. Ikkinchi birisi yemak ichmak. Bugun kunimizdagi axlat yemekliklarning mushu estish qobiliyatiga intayin ig'ir ziyni va shunga axlat yemekliklardan yiroqtirishinglar kerak, xamirlik moddalar qo'shilgan ichimliklardan yiroqtirishinglar kerak, buni ozlashinglar kerak. Buning ig'ir ta'siri bor. Ammo men o'zim demedim, buning haqida nurg'ulg'an ilmiy isbotlar, ilmiy tadqiqotlar bor. Undan boshqa badanchilik to'plashning estish qobiliyatiga foydasi bor. Undan boshqa yemekliklarga diqqat qilish kerak. Mag'iz turgan narsalarni ko'p yeyish kerak. Omega 3 deymiz va shunga o'xshagan estish qobiliyatini o'stiradigan yemeklikka diqqat qilish kerak. Hammadan muhimi biz musulmonlarga nisbatan estish qobiliyatiniki ma'niyatga chetilgan bir taraf bor. Bo'libmi diniy ilm o'qiyotganlar, men manfaatlik ilm o'qiyman deyotganlar, hatto fanniy ilm bo'lsa-mu, men bir manfaatlik ilm o'qiyman deyotganlar o'zlarini, ko'zlarini haromdan saqlash kerak. Buningki ma'niyatga intayin ta'sir bor. Masalan, salaflarimizdan shundaq bir so'z naql qilinadi. Men ustozimga shakavtu ila waqi'in bisu'u hibzi. Men ustozimga shu yodlash quwwatimningki nachar ekanligidan shikoyat qildim. Qanday qilib o'stira olaman dedim. Ustozim menga al-ilmu nurun minallohi. Ilm degan Alloh taolo tarafidan berilgan bir nur. Bu Allohning nuri, gunoh masat bilan birga kelmaydi deb gunohni tashlashga buyurgan deydi. Shuning uchun bir musulmon yigitlar, musulmon o'quvchilar buning bir ruhiy ma'naviy tarafi bor. Estish qobiliyatini yaxshi saqlay, yodag'an narsalarni esimda tutsin deydi ekansizlar. Bunga diqqat qilishinglar kerak. Ondan boshqa to'g'ri izlab baqsanglar, buning nurg'un taktiklar bor. Masalan, yodlagan narsalarni esda tutish, qanday vaqtda yaxshi esda tutqiladi masalan. Bu haqidagi nurg'un taktiklar bor. Shularni qo'llansanglar bo'ldi. Masalan, oraliq qo'yib takrorlash masalan deganga o'xshagan. Eng muhimi men yuqorida o'tgandek, buningki uyqu, yemak ichmak, undan keyin suv. Suv nihoyatda muhim. Chunki mening ko'p qismi suvdan tarkib bo'ldi. Shuning uchun suvni ko'p ichishga ahamiyat berish kerak. Bitcoin haqida savollar kelyotdi. Olimlar buni haqida nima degan? Bitcoin haqida olimlarning o'xshamagan ko'z qarashlari va xususan shu iqtisodshunoslikda bugungi kunimizdagi ko'z ko'ringan doktor Ali Qardag'i bilan kurashgan vaqtimda shu masalani takror bir so'g'an bo'ldim. Buning doktor Ali Qardag'i buning to'g'ri emasligi, ya'ni Bitcoinga mablag' sarflash va yoki Bitcoinninki keyingi xattiri, uni tegayotgan ba'zi bir majburlik sababli buni to'g'ri emas deb qaraydi. Yuqorida o'tganimdek bu deganlik bu birlik kelgan hukm degan gap emas, ammo ixtilof bor hukm ekanligi. Mening izlashimcha ko'p sonli olimlar to'g'ri emas deb qaraydigan bir raqamlik pul. Shuning uchun bu masalada diqqat qilish kerak, chunki bu aqallisi bir shubhilik ish. Shubhilik ishlarni yiroqtirish bizni taqvolik qilib boradigan ishlarning qatoridir. Ustoz, shu ba'zi oilalarda ayol ikkilisi ishlash sabablik yoki o'qish sabablik farzandlarga yaxshi qaraolmaslik yoki bo'lmasa do'stlarining uyiga olib qo'yish kunduz kunliklari. O'sha ahvollar yuz berib qoldi ekan ba'zi. Bu haqda sizning tavsiyalari qaysi? Bu to'g'rimi? O'qish uchun farzandlarning shunda qo'yib qo'yish, yashitish shu ahvolni to'g'rimi? Shu esimizda bo'lish kerak. Farzand Allohning bizga bergan bir omonati, topshirgan omonati. Farzandlarningki bizning ustimizda ma'naviy haqlari va moddiy haqlari bor. Biz ularningki moddiy haqlarini qondirgandek, ma'naviy haqlarini qondirishga ahamiyat berishimiz kerak. Biz shuni qondirgan vaqtimizda undan keyin omonatni ado qilgan bo'lamiz. Hamda yuqorqi savol kelgan vaqtimizda pedagoglarningki deyishcha, bolalarningki 4 yoshgacha ruhiy butunligidan, ya'ni ma'naviy jihatda onasidan, dadasidan o'zi qilib ruhiy butunligidan bir davr deb qaraladi. Shunga pedagoglar va mushahadagi nurg'ulg'an tadqiqot maqolalari qaragan vaqtimizda kichik bolalarni 4 yosh qadar hatto yasliga berishni tavsiya qilmaydi. Bular ota-onasining qishda, onasining qishda, onasidan ruhiy o'zi qilib bu xil shaklda cho'ng'inish kerak deb qaraydi. Shuning uchun bu vaqtda ota-ona bo'g'ichi, mayli o'qish ishlari olsun, mayli ishlash ishlari olsun, shuni ko'z oldiga elib turib harakat qilish kerak. Chunki bu masalalarda dinimizmi tajriba ahliga buyuruydi. Ya'ni bolalarningki 2 yoshda yoki 3 yoshda onasidan dadasidan ayrilishi bolalarga ziyon elib kelamdi, kelmamdi. Agar ziyon elib keladi deb qaralsa, bu vaqtda bolalarni ota-onasidan ayirib, hatto yasli olsun yoki boshqalarning qishida olsun qo'yishga bo'lmaydi. Chunki bu vaqtda bolalarningki ba'zi bir ma'naviy haqlari daxlga uchraydi. Shuning uchun old bilan bu haqda mush sohadagi kasb kishilar maslahat olish kerak. Mening izlanishimcha, mening bilganim shu, bolalar 4 yoshga qadar uningki ma'naviy uzuqi, ma'naviy hayoti butunligi deb qaraydi. 4 yoshga qadar ota-onasidan ayrilmaslikni, ya'ni bu onasidan ayrilmaslikni tashabbus qiladi. Shunga ota-ona bo'g'ichi bu vaqtda shu bolaninki mushu xil holatdagi ma'naviy haqlarini o'ylagan asosda harakat qilish kerak. Qish oylari kirib olam sug'ib qoldi. Ba'zi kishilar masalaga mas qilyapti, ba'zi kishilar paypoqlarga mas qilayotgan ahvollar bor. Buni qanday qaraysiz? Paypoqqa masih qilish haqida uzun so'zlar va bu haqda xulosa qilgan vaqtimizda agar qish kunlari kelgan paypoqimiz qalin bo'lib qolsa, o'shqimizni yapgan bo'lsa, bunga masih qilsak bo'ladi. Ammo sharti masaga masih qilishga o'xshash, ya'ni cho'qim tarat ustiga kelgan bo'lishimiz kerak. Va shundaqla uning muddati safar ustida bo'lmaylam qolib qolsak 24 soat. Ya'ni bomdatda
kelgan bo'lsak, tahorat usti kelgan bo'lsak, xuttam namozini o'qib bo'lg'uchilik uningga masih qilsak bo'ladi. Va shundaqla tahorat ustiga vaqtda paypoqni silib kelmagan bo'lishimiz kerak. Ustoz, shu ba'zi qarindoshlar chet eldan Turkiyaga bir narsa sotib foydalanib pul topayotgan qarindoshlar bor. Shuning ichidan shu PlayStation'ninki deyini kelib u yon deyini sotayotganlar bor ekan. Buningki hukmi qanday bo'ldi yoki bu to'g'rimi? Endi bu savolda ikki savol bor ekan. Birisi chet eldan qonunsiz mal ekirish masalasi. Buni turkchada qochoqchilik deymiz. Ikkinchi birisi shu qochoqchilik yo'li orqali o'yin deylarini ekirish masalasi. Biz birinchi savol qaytsak, qochoqchilik qilishning hukmi nima dinimizda? Va yoki navbatda kishilar qilayotgan chet eldan, Dubaydan telefonlarni Turkiyaga ekirib setishning hukmi nima? Bunda bir qancha xil tur bor ekan. Birinchi xil tur qaysi desanglar, odatda modelatga bir odam bir telefon ekiralaydi-ku. Va shundaqla undan boshqa ba'zi bir uskunlardan bir telefon ekiralaydi-ku. Buning shu tomoshabinlarning ko'zini gap qilmaydi shunday-ku. Mushkil holatda bir odam sirtqa chiqdi, telefon ekirdi, kompyuter ekirdi, ya'ni o'ziga berilgan bir huquqdan foydalanib telefon ekirdi, uni o'zi ishlatmay sotdi. Bunda hech qanday bir mas'ul yo'q deb bilimi. Chunki bu shu davlat berilgan huquq va shundaqla bunda boshqa bir odam ziyon tortmaydi bunda. Chunki u bir til haqni ba'dami navbatdagi sistemda bunda hech qanday bir mas'ul yo'q. Ikkinchi bir tur qaysi desa, rasmiy savdo xarakterli. Qonunsiz yo'llar bilan yoki par yo'llari bilan yoki tavakkul qilish yo'li bilan ko'plab qonunsiz deylar, masalan, mayli bu qonun qanday shaklda bo'lsin, lekin shu qonunsiz shaklda mallarni ekirdi, ondan keyin bozorga ekirib uni sotdi. Bu yerda kim ziyon tortadi? Yana bir shaxs ziyon tortadi. Qaysi desanglar, shu narsalarni qonunli shaklda boj to'lab sotayotgan birisi ziyon tortadi. Chunki boj to'lab qonuniy yo'ldan ekirgani uning bir qimmatroq chiqishi mumkin. Ammo avo yuqorida o'tganimizdek har xil yo'llar bilan qonunsiz ekirgandan keyin uning malning bahasi azan chiqadi. Unda qonunsiz yo'lni hamma odam qilolmaydi. Bu yerda boshqalarga bir ziyon selish bor. Undan boshqa o'zingiz ma'lum to'xtam bilan, ma'lum ahd bilan yashagan davlatni aldash masalalariga ketmagan taqdirdami, boshqa bir kishini ziyon selish bor. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom aytdi, la darar va la dirar. O'zingizga va boshqalarga ziyon selish yo'q deydi. Bu nuqtadan qaragan vaqtimizda bu xil tijorat xarakteridagi qochoqchilik dinimizda to'g'ri emas. Biz qarab baqsaqmi, bu qochoqchilik degan gapning ismi bir sat ish bu. Hamma yerda deyalamdiq, masalan, men qochoqchilik qilaman deb demaymiz. Urf odatdami bu qochoqchilik qilishni hech kim yaxshi deb qaramaydi. Hatto shu qochoqchilik qilgan kishimi ko'nglida rahatlanmasligi mumkin, xotirjam bo'lmasligi mumkin masalan. Shunga bu nuqtaga diqqat qilish kerak. Ikkinchi savolga kelgan vaqtimizda shu qochoqchilik yo'li orqali hamda o'yin deylarini ekirib setish. Bu ikkinchi bir xatolik bo'ladi. Chunki o'yin dey, uni hukmi nima? Qandoq o'yin? Yoshlarning vaqtini zayo qiladigan, har xil ishlarga boshlaydigan o'yin. Bu xatolik ustiga xatolik bo'ladi. Ya'ni xato yo'ldan, to'g'ri bo'lmagan bir yo'ldan boshqalarningki vaqtini zayo qilishga sabab bo'ladigan narsalarni, deylarni, lentlarni ekirish bu texmi to'g'ri bo'lmagan bir ish. Shuning uchun musulmon kishilar, yosh qarindoshlarimiz bu ishlardan yiroq turish kerak. Pokiz, sog'lom tijorat qilish kerak. Aldamchilikqa va yoki xiyonat va kishilarga sog'lom tuyg'u bermaydigan bu xil tijorat turlaridan yiroq turish kerak. Bu nuqtada yana bir narsani eskartishni aytib muhim. Qarab qoladigan bo'lsak, bu xil yo'lga, ya'ni bu xil shakldagi qochoqchilik tijoratiga yosh bolalar, maktab bolalari ko'p xil shaklda keraklik ekan. Sabab nima desa, yosh bolalarningki tez shaklda jiqroq pul topqisi bor. Shu qochoqchilik yo'lda baydaganimizdek boj to'lamagandan keyin, boshqalar to'lagan rasmiy e'lon to'lamagandan keyin bu yerda ko'p pul topqili bo'lgandek bir xil ko'rinib kirib qoladi. Amaliyotda bu oyga chiqmaydigan, bu tijoratning asosi yo'q. Va shundaqla uningki kelgusini hatto ba'zi vaqtda nurg'unlagan qiyinchilikqa talabatga uchiradigan bir ish. Shunga yoshlarimiz bu haqda buni aldanmaslik kerak. Bu sizga ma'lum vaqt jiq pul bergandek qilgan bilan bu tijorat sizning istiqbolingizni ma'lum jihatda zidilishi mumkin. Va shundaqla sizni ba'zi bir xatarlarga duchor qilishi mumkin. Buningki oqibati yo'q. Shu yosh bolalar bu jihatda buni aldanmay o'qish ahamiyat berish kerak. Az savricharroq bo'lib, uzunroq mezgilga bardosh qilib beradigan shaklda tirishchilik ko'rsatib, hayotini ma'qul shaklda qimmatlantirish kerak. Ma'qul shakldagi ishlarga mablag' solish kerak. Hargizmi yaqinni ko'rib, tizlan pul topsam bo'ladi deb bu xil shakldagi ismisat dinimizning to'g'ri bo'lmagan ma'qul yo'llarga kirib qilishdan saqlanish kerak. Qochoqchilik masalasida eskartishga tegishli yana bir masala nima desanglar, masalan, ba'zi qarindoshlarimiz bor, ihramning orasiga tiqib kumush opiradigan. Yana ba'zi qarindoshlarimiz bor, ayollarni tekshirmaydi ekan deb ayollarga ko'tatkizib, ma'qul shaklda kumush tushiradigan qarindoshlarimiz bor. Biz qochoqchilik masalasida to'xtalib qoldik-ku. Endi bu yana bir xatolik yo'l ochadi. Qanday desanglar, Saudiya Arabiston hukumatidagilar ihrom bog'lovchilarga hurmat qilib va yoki ihromga hurmat qilib, bu ibodatga hurmat qilib, ihrom bog'lovchilarni unchalik tekshirmaydi. Endi biz ihrom qilingan hurmatdan foydalanib, ihromning orasiga kumush tiqib elib borsak, bu ihrom qilingan bir hurmatsizlik bo'ladi. Bu yerda texmi cho'ng bir xatolik yuz beradi. Bu ibodatdan bir xil foydalangandek bir xil ahvol yuz beradi. Bu asla va asla to'g'ri ish emas. Yana bir xatolik tarafi nima desanglar, bu xil ahvol o'tirg'i chiqqandan keyin undan keyin ihromning hurmati rasmiy deb sandiq qilinadi. Masalan, bir qatim ihromning orasiga kumush tiqqanlik o'tirg'i chiqdimi, ikkinchi qatim saqchilar shu tamojdonda turadiganlar ihrom kelganlarni texmi tekshiradigan ma'qul holat kelib chiqadi. Ya'ni ihromning hurmati yaga bo'ladi. Shunga bunga alohida diqqat qilish kerak. Ayollar masalasida shunga o'xshash. Masalan, Saudiyada shapaqqanlar bo'ladi. Saudiyada mashinaning oldida ayol kishi o'ltirsa, bu mashinani masalan saqchilarni to'smaydi. Nimishqa ayol kishiga hurmat qiladi. Chegradimi ayollar unchalik pek tekshirilmaydi. Hamda bu ayollar qilingan hurmatdan biz foydalanib, ayollarni tekshirmaydi ekan deb, ularga oltin kumush tiqqizib yoki ko'tatkizib elib borsak, biz ayollarning hurmatini yaga olgan bo'lamiz. Va shundaqla o'tirg'i chiqqandan keyin ihromga o'xshash bo'ladi. Ya'ni ayollarning hurmati yaga oladigan, ayollar texmi tekshirilgan ma'qul ahvol kelib chiqadi. Shunga bu nuqtaga qarindoshlarimiz sal qolmaslik kerak. Asla va asla ma'qul ishga qadam solmaslik kerak.